Bir kayf qilmaymizmi? Bekor o'zixsanni gap yo'q qilasan menda, almashamiz. Kechirim so'rayman, telefon qilyapman. Alo. Alo, Sitoraxon, kechiring meni shu kuni bilmasdan gapirib yubormadim. Yo'q, menga telefon qilmay, kechirmayman. Kim? Anuloqda. Kechiring, deyapti. Senga farqi yo'q, ey. Yo'q deb turibsan-ku, gaplashishingni qara. Axir mana kimgadir uyga tegishim kerak-ku. Bo'pti. Qara, bir kayf qilmaymizmi? Kayf? Puling bor? Pulim yo'q. Ah, to'xta, Allohdan so'raymiz-da. Sitoramiz telefon. Alo. Bo'ldi, xo'p, kechiraman, faqat bitta shartim bor. Menga pul kerak. Pul? Ha, qizlar bilan o'tirgan dedi. Pulim yo'q deysizmi? Pulingiz bo'lsa kechiraman. Bo'ldi, bo'ldi, qatga olib ber. Yo'q dedi. Sen topib keladi. Sizitora keldim. Mana chiqib. Olib keldingizmi? Bildimi? Ha, olib keldim. Yetadim. Jonim, rahmat. Kimlar bilan o'tiribsiz? Qizlar bilan o'tiraman. Ana qizlarmi? Ha, menga ishonmaysizmi? Yo, ishonaman, endi so'radim. Masim bor edi. Mazam yo'q edi. Shuning uchun lichen yozib berdi 15 kunga. Qancha kerak? 1000 kerak. Harakat qilib. Rahmat.